Baxtli bo'ling, ko'p yashang. Rahmat. Yaxshi keldinglarmi, tog'a? Choy deysanmi? Mayli, ichamiz, ha, ketdik ha. Ket. Choydan oling. E, rahmat. Kuyov, siz yaxshimisiz? Yaxshi, yaxshi. Kuy charchoqlar chiqdimi? Yaxshi, yaxshi, yaxshi. Biz yana 2 kun mehmon shera. Yaxshi, yaxshi demaysizmi? Yaxshi, rahmat. O'zlaring qanaqa? Tog'ajon, yangam yaxshimilar? Ovqat qilaman deysan? Qarindoshlaring kelarkan ertaroq aytib qo'ysang, o'ylasanmi? Hozir bildim, qayerdan bilaman. Man xafa bo'ldim, man sig'dirmayapsiz. Afsus, bekor kelinman. Voy, to'xtang, tog'a. Biz unaqa demoqchi emasdik, noto'g'ri tushundingiz. Shirinlik deysam, ovqatda kiyman, Napoleoncha qilmangan buni. Jim tur sen, ketayotgandik-ku shu tog'ing. Oho, manzarani qara, o'tirib ijod qilging keladi ya. Hojatxona bu tarafda ekan. Voy, rahmat ey. Alo. Yo, borolmayman, jiyanikigaman. Давай. Kim? Mahalla rais kartaga kelasanmi deydi. Ya, bormayman ya. Mayli, bizlar ketdik, yaxshi o'tiringlar. Mayli. Ha, bir cho'qim osh tayyor edi. Ketdik, yeb ketamiz. Qani, oshni olib kelinglar. Salat qani, salat? Sabziga chiqib keling endi.